APL kompaniyasidan Slide. Bu bo'g'inlar uchun eng foydali bo'lgan 7 komponentning kombinatsiyasi. Men 56 yoshdaman va yoshlar bilan tengma-teng yuraman. Bu juda ham ahamiyatli narsadir. Slide mening bo'g'imlarimni harakatga keltirdi. Endi men og'riqsiz harakat qila olaman. Mahsulot biriktiruvchi to'qimalarni yemirilish jarayonini sekinlashtirishga yordam beradi va shuning uchun ko'p yillar davomida faol hayot tarzini saqlab qolish va bo'g'imlarning sog'lig'ini saqlashni istagan har bir kishi uchun foydalidir. Slayd drajalari bilan yana harakat quvonchini his eting.